Moskva va Moskva oblastidagi yurtdoshlarimiz diqqatiga. Agar sizga registratsiya, patent, medknijka, NNN va turdavoy dogovor qilish xizmati kerak bo'lsa, ushbu telefon raqamlariga murojaat qiling. Xizmatlar kafolatlangan. Ishonchingiz uchun rahmat. Rossiya qo'shinlari Baxmutning 3dan 2 qismini egallab oldi. Amerika urushini o'rganish instituti hisobotida aytilishicha, Rossiya kuchlari so'nggi haftada Baxmut hududining yana 5% ni egallab oldi va hozirda shahar hududining qariyb 65% ni nazorat qilmoqda. Mutaxassislar janubdan Wagner yollanma jangchilari bo'linmalari shahar markazigacha, bozor va shahar kengashi binosi yonida joylashgan madaniyat saroyigacha siljiganini yozmoqda. Shaharning shimoli-g'arbiy qismida Wagner rangli metal qayta ishlash zavodi hududini to'liq egallab olgan va sanoat zonasining janubiga qarab harakatlangan. Ukraina qurolli kuchlarining sharqiy guruhi spikeri Sergey Cherevatiy Baxmutda Rossiya va Ukraina kuchlari o'rtasida jangovar to'qnashuvlar soni kamayganini ma'lum qilgandi. Oxirgi 3 kun ichida janglar soni kamaydi, ammo Baxmutdagi vaziyatni jiddiy tahlil qilish kerak. Bunga qo'shinlarning ma'lum bir qayta guruhlanishi sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. O'ylaymanki, keyingi kunlar yoki bir hafta ichida bunga nima sabab bo'lganini bilishimiz mumkin, dedi Cherevatiy. Baxmut yo'nalishida Rossiyaning asosiy zarba beruvchi kuchi Wagnerning askarlari bo'lib qolmoqda. AQSh prezidenti Jo Bayden Rossiyaning Belarusda taktik yadro qurolini joylashtirish rejalaridan xavotirda. Ular buni hali qilmadi, lekin albatta men bundan xavotirdaman, dedi u Washingtonda jurnalistlarga. Bayden Vladimir Putinning tegishli bayonoti xavfli gaplar deb atadi. Avvalroq Belarus Tashqi ishlar vazirligi Rossiya taktik yadroviy qurollari uchun maxsus ombor qurilishi nima uchun yadro qurolini tarqatmaslik to'g'risidagi shartnomaga zid emasligini tushuntirdi. Belarus va Rossiya o'rtasidagi harbiy hamkorlik qat'iy xalqaro qonunlarga muvofiq amalga oshirilmoqda, deya ma'lum qildi Minsk. 25 mart kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Belarusda rus taktik yadro qurollarini joylashtirish uchun maxsus ombor qurilishi 1 iyulda yakunlanishi kerakligini ma'lum qildi. 10 samolyot ushbu turdagi qurollardan foydalanishga tayyor. Iskender tashuvchi kompleksi topshirildi, dedi Putin. Unga ko'ra, ekipaj mashg'ulotlari 3 apreldan boshlanadi.